Fuqarolar tomonidan karantin qoidalariga qat'iy rioya qilinishini ta'minlash maqsadida bugun tumanlar aro chegara hududlarida nazorat postlari faoliyati kuchaytirildi. 50 qala tumaniga kirish chiqishni nazorat qilish maqsadida o'rnatilgan karantin postlarda transport vositalari tuman sanitariya epidemiologik osoyishtalik markazi xodimlari tomonidan dezinfeksiya qilinmoqda. Shuningdek, tuman ichki ishlar bo'limi, yo'l harakati xavfsizlik boshqarmasi va Milliy gvardiya xodimlari tomonidan transport vositalarining harakatlanish huquqini beruvchi hujjatlari ko'zdan kechirilmoqda. Koronavirus infeksiyasi tarqalib ketishining oldini olish maqsadida hukumatimiz tomonidan kechiktirib bo'lmas choralar ko'rilmoqda. Jumladan Qoraqalpog'iston Respublikasida ham barcha tumanlarning postlari yopildi. Xususan 50qala tumanida ham boshqa tumandan tumanga o'tish postlari berkitildi. Faqatgina ish yuzasidan yoki o'ta zarur sabablar bilan avtotransport vositalari haydash uchun maxsus ruxsatnomaga ega bo'lganlar o'tishi mumkin bo'ldi. Tumanga kirish chiqish postlarida tuman ichki ishlar bo'limi, yo'l harakati xavfsizligi tuman bo'limi va 50qala tibbiyot birlashmasining malakali shifokorlari kecha kunduz fuqarolarni nazorat qilmoqdalar. Shuningdek, har bir avtomashina va avtotransportlar tuman sanitariya epidemiologiya osoyishtalikni ta'minlash markazining dezinfektorlari tomonidan maxsus suyuqliklar yordamida dezinfeksiya qilinmoqda. Shu o'rinda aytib o'tish lozimki, ushbu dezinfeksiya ishlariga vaqtincha ishsiz bo'lgan fuqarolar jalb qilingan. Bundan esa bu ishchilar xursand. Şu 50qala tuman bendeki kömək mərkəzinə müraciət qılıbdım, məni iş ilə təminlədilər. İş ilə təminlədiyim üçün dövlətimizə, prezidentimizə rəhmət. Ma'lumot o'rnida aytib o'tamiz, postlarning vazifasi tumanga kirib kelayotgan avtomobil haydovchilariga harakat cheklangani haqida, ya'ni yangiliklardan bexabar bo'lgan fuqarolarga axborot berishdir. Har bir tumandagi yo'l patrul xizmati maskanlarda ogohlantiruv va ma'lumot berish tizimini yo'lga qo'yilishi, maskanlarda Milliy gvardiya va ichki ishlar bo'limi xodimlari birga hamkorlikda xizmat olib borilishi ta'kidlangan.